Savol. Bir ayolning eri jinsiy tarafdan kasal. Qancha davolansa ham foydasi bo'lmayapti. Ayol farzand ko'rish niyatida boshqaga tegay desa, kasal er taloq bermayapti. Nima qilish kerak? Bunday holatda erkakning jinsiy zaiflik holatida 1 yil imkon beriladi. 1 yilni misol uchun fasllarni o'zgarishi bilan, demak odamni shunaqa bir jismoniy holatlar ham o'zgarib turadi, ba'zi bir vaqtlarda yaxshi bo'lib qolish ehtimoli bor degan ma'noda. Ana undan keyin ham bo'lmasa, ayolni ajrashishni talab qilish haqqi bor. Bu yerda hozir erkak taloq qilmayapti, nima qiladi deyapti. Erkak taloq qilmasa, arza berib mahkamada ajrashadi. Mahkamada ajrashadi, haqqi bor. Bu uyatmas. Uyatmas. Demak, mana yashabdi ma'lum muddat. Aytaylik, o'sha o'zimiz aytgan 1 yil imkon yo'q. Demak, bu ayol vaqtini, umrini o'tkazmoqchi emas. Farzand ko'rmoqchi, boshqalarga o'xshab bir baxtli, saodatli bo'lmoqchi. Erkak o'zi insof qilib qo'yormabdi, taloq qilmabdi. Demak, arza beradi. Arzada nikohni buziladi. Nikoh faqat taloq bilangina emas, buzish, ya'niki hukumat tarafidan, ya'niki mahkama tarafidan buzildi deb e'lon qilish bilan ham bo'ladi. Ana o'shunaqa qiladi. Savol.